noqonuniy qilib qo'yish harakati yuradi deb o'ylayman baribir kriptovalyutalarni. Kak minimum qanchadir vaqt, misol uchun 50 yil, 100 yildan keyin nima bo'ladi deb aytish qiyin, lekin shu yaqin orada kriptovalyutalarni ommalashishiga ozgina shubham bor. Endi pul nimaligini tushunaylik. Pul bu bir nechta funksiya bajaruvchi vosita deylik, instrument desak. Avvalambor pulni ko'proq pulingizni saqlash uchun, ya'ni boyligingizni saqlash uchun saqlaysiz, ushlab turasiz. Lekin kriptovalyutani volatilnosti juda katta, ya'ni bozorda birdaniga oshib ketib, birdaniga tushib ketishi ehtimoli katta bo'lganligi bu funksiya uchun kriptovalyutani hech kim ushlamaydi. Chunki bu kriptovalyutaga hozir tikayotgan odamlar ham pul topaman deb tikayapti, ya'ni pul saqlayman deb tikmayapti. Siz pul saqlayman desangiz, ko'proq 100 dollar olib qo'yasiz yoki yevro olib qo'yasiz, so'm ham olmaysiz-da, misol uchun. Bundan tashqari oldi berdida platejniy sredstvo deymiz, ya'ni to'lov vosita sifatida kriptovalyutani ko'radigan bo'lsak, ko'proq hozir foizni ko'radigan bo'lsak, statistikani ko'proq dark marketni ishlatyapti, ya'ni noqonuniy bo'lgan oldi sotilarda kriptovalyuta ishlatyapti. Ko'proq shu mana narko trafikda, ya'ni narkotiklarda, abortida juda ko'p kriptovalyuta ishlatiladi, chunki egasini topib bo'lmaydi, kim to'ladi, kim qabul qildi degan narsalarda. Qachondir balki rivojlanadi bu yo'nalish, lekin hozirgi kunda menda unaqa ishonchim aynan kriptovalyuta blokchain emas, balki kriptovalyutaga shubhalarim bor. Blokchain lekin kundan kunga rivojlanib boryapti, ommalashadi, yaqin orada o'ylaymanki bu ham hozirgi internet kabi oddiy narsa bo'lib qolsa kerak deb o'ylayman. Shunday ishonchlarsi ham bor ekan, bu trading emas, ishonchiga aksiya daromad bo'yicha qiziqish bo'ladi deb-da. Xo'p. Nima degan savol nimadan iborat? Blokchaynda ishlab chiqarish, o'sha kriptovalyutani ishlab chiqaradigan odamlar ishlatgan aksiya, qanaqadir bunday kartalarni o'rnatib ishlatishdi, o'shalarga passiv daxl qilib, o'sha ishlarda yurib o'zim nima deysiz, qanaqa fikringiz bor? Ya'ni fermalar to'g'risida gapiryapsiz, to'g'rimi? Kripto ferma to'g'risida gapiryapsiz. Kriptovalyutani bosib chiqish, o'sha pechat qilish. Yo, kripto firma pechat qilish degan narsa bo'lmasa kerak-ku. Bu yerda ko'proq kripto firma, ya'ni o'sha kriptovalyutani chiqarish, bu boshqa narsa. Kriptovalyutani bitta minusi bor. Bu juda energiya yo'qin narsa. Energiyani juda katta talab qiladigan narsa. Men bilishimcha ko'p davlatlardan o'zi kripto firmalarga ruxsat bermayapti, chiqazib yuboryapti, chunki ekologiyaga juda katta zarar keltirayotgan narsa. Juda energiya potrebleniya katta bo'layotgan sababli men adashishim mumkin, menimcha Xitoyda ham hozir ruxsat bo'lmasa kerak, Xitoydan ham chiqazibyotdi degan gap eshitdim. Adashtirmayotgan bo'lsam ham tekshirib ko'rish kerak, lekin ko'p hukumatlar kripto firma qilishga menimcha qarshi bo'lsa kerak, o'sha aytganimdek energiya zatratni va energiya yo'qki, ya'ni va ekologiyaga juda katta zarar keltiradigan narsa. Buni kak passivni doход qilib qilishga bilmadim, men qo'ygan bo'lar edim. Juda riskli simulyator to'g'risi gap bo'lsa-da. Yo, o'sha elektr energiyani pulni to'lab, misol uchun, uncha elektr energiya yo'q. Qarang, elektr energiya bizda O'zbekistonda adashmasam bir 90% elektr energiya gaz orqali olinadi. Bu ekologik gaz va ko'mir orqali olinadi. Bu ekologik gaplash xohlayapti mana shu bugun. Bayram. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ajoyib yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. O'zingiz tanishtirasiz? Mahmudxonman. Turli materiallar bilan shug'ullanaman, granit kafe bilan sotish bilan. Nima qilsam xodimlarim savdoni oshirib beradi? Qanday yo'l tutsam? Hozir nima qilasiz? Shu hozir qotgan narsangizni ayting. Hozir Jomiy bozorda do'kon ochdim. Bitta sotuvchim bor. Degan, yana boshqa joydan bitta shovrin qilib qo'ydim. Har bitta sotgan toshimni 1 kvadratiga 1 dollardan qo'shib beraman. Xo'p. Va yomon sotish bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa narsa aytmadim. Bo'ldi, aka. Xo'p, endi qarang, men sizni sotuvchingizman-da. Birinchidan, menga vazifa qo'yayotganda siz tadbirkorga qo'ygan vazifa deb qo'yibsiz, ya'ni meni tadbirkor deb o'ylayapsiz.
Ben tadbirkor bo'lsam, ben sotuvchi bo'lib bormasdim sizga. Ya'ni siz aytyapsizki, mana 1 dollar beraman va meni juda ko'p pul topish xohlayapti deb o'ylaysiz. Aksincha, bu unaqa emas. Xodimlarda xodimlar va tadbirkorlar har xil fikrlaydigan insonlar. Siz maksimal darajada ko'p pul topish xohlasangiz, tadbirkor sifatida xodimingiz komfort darajasiga pul topgandan keyin to'xtab qoladi. Bu birinchi masala. Ya'ni siz xohlashingiz mumkin 50 ming dollar, 100 ming dollar pul topishi, xodimingiz misol uchun 500 dollar, 1000 dollar topsa, shundan kifoyalanadi, borib oilasini davrasida mazza qilib dam olib o'tiradi. Bu yo'g'iga o'zini qiynashni ham xohlamaydi juda ko'p xodimlar. Bu birinchisi. Bu degani, siz bunga faqatgina 1 dollar deb emas, balkim bo'shib berayotgan bonusingizni rejaga bog'lashingiz kerak. Ya'ni hozir mana endi KPI qismi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, rejaga bog'lashingiz kerak. Bu birinchisi. Endi yana siz qilib bog'lashdingiz. Masalan, mana misol uchun siz aytishingiz kerak, siz qancha sotish xohlayapsiz magazinizni? Misol uchun oyiga 5000 kvadrat. 5000 kvadrat. Bu 5000 kvadrat sotish kerak degan narsani sizni xodimingiz biladimi, bilmaydimi? Yo'q, hozircha bilmaydi. Bilmaydi-da, tushunasiz-a? Siz unga aytishingiz kerak, menga qanday deyishingiz kerak. Sen 5000 kvadrat sotsang, ben senga har bittasidan 1.5 dollardan beraman. Agar 3000 kvadrat sotsang, 1 dollardan beraman. Agar 1000 kvadrat sotsang, misol uchun 0.5 dollar beraman. Degan qanaqadir bunga nima qilib berishingiz kerak. Ya'ni savdoda har keyingi qadam qiyinroq. Mana misol uchun bir oyda 1000 kvadrat sotsa, agar birinchi 500 kvadrat sotish osonroq bo'ladi, chunki ehtimoli katta sizdan kimdir o'sha 500 kvadrat olishi. Uje 501 kvadratdan boshlab sotuvchi sal harakat qilish kerak bo'ladi, tushunasiz-a? Ya'ni birinchi qism, birinchi yarim tabiiy ketsa, ikkinchi yarimida sotuvchi sal o'zini qiynash kerak. Agar birinchi yarimiga 1 dollar to'lasangiz, ikkinchi qiynalgan yarimiga 1 dollar to'lasangiz-chi, men siz sotuvchingiz bo'lsam, men nima qilaman, o'zimni qiynamayman, tushunasiz? Bu endi KPI to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ya'ni har doim KPI'da har keyingi qadam qiyinroq erishiladi va qiyinroq erishilganiga sal ko'proq berish kerak. Har keyingi kvadrat. Bu birinchi masala, lekin bu KPI qismi faqatgina bir kichkina qismi xolos. Sizni vazifangiz nima? Sizni vazifangiz umumiy korxonani oladigan bo'lsak, juda ko'p qiladigan narsa bor. Ya'ni odamlar ishga nima uchun boradi? Odamlar ishga pul topaman deb boradi, lekin rahbar deb ketadi. Har doim rahbar deb ketadi. Qanchalik siz rahbar sifatida o'zingizni xodimingizni, mana men sizni xodimingiz bo'lsam, qanchalik men siz bilan mana hozir Mahmudxon aka'ni qo'llarida ishlasam, men zo'r mutaxassis bo'lib ketaman, zo'r top menejer bo'lib ketaman, yo zo'r tadbirkor bo'lib ketaman degan savolimga javob bormi, yo'qmi? Ya'ni har bir xodimda, daje har bir tadbirkorda ham, har bir insonda ertangi daromadi bugungi daromadidan ko'proq motivatsiya beradi. Ya'ni siz hozir bir sinov topasligingiz mumkin, lekin siz bilasiz, tadbirkor sifatida zo'r ish qilsam ertaga men oyiga misol uchun 100 so'm topaman deysiz-da. O'sha bugun kam topsangiz ham ertangi topishingiz mumkin bo'lgan daromad sizga ko'proq motivatsiya beradi. Xodimlar ham xuddi shunaqa. Misol uchun sizning xodimingiz hozir 3 million so'mga oyiga kelishi mumkin, lekin siz unga yo'l xaritasini ko'rsatib bersangiz, men bilan ishlasang, 2 yildan keyin 10 million topasan, yana 2 yildan keyin 30 million topasan, yana 2 yildan keyin misol uchun 100 ming dollar topasan deydigan qanaqadir yo'l xaritasini ko'rsatib bera olsangiz, bugun kam oylik bersangiz ham ertangi oylik ko'proq motivatsiya beradi. Qanchalik siz xodimingiz bilan suhbatlashib turasiz bu mavzuda, tushunasiz-a? Buni ham katta rol o'ynaydigan narsa. Bu ikkinchi masala. İkinci masala. Uchinchi masala. Qanchalik korxonangizda, ya'ni qanaqadir oliy maqsad bormi, yo'qmi siz biznesingizda? Sizni shu do'konda showroom ochishdan maqsad bu pul topishmi yoki nima? Biznes qilishingizdan maqsad nima? Pul topish, yaxshi hayot kechirish, odamlarga ko'proq yaxshilik qilish. Bo'ldi. Endi qarang, men siz xodimingizdan men hozir ko'ryapman, Mahmudxon aka o'zlariga pul topib boyimoqchiladi, o'zlari yaxshi hayot ko'rmoqchiladi deyman-da, men faqat pul uchun ishlayman, tushunasiz? Faqat pul uchun ishlagan odam hech qachon oxirigacha o'zini bir jonini kuydirib ishlashga mani ko'zim yetmaydi. Ya'ni sizning xodimingizda qandaydir bir kattaroq motivatsiya bo'lishi kerak. Mana shu yerga kelib, men mazza qilib ishlab ketishim kerak. Pul uchun emas.
pul uchun kelgan odam pul uchun ketadi. Har doim shunaqangi ishxonada muhit qurish kerakki, pul ishlash ikkilamchi bo'lishi kerak. Inson sizda ishlayotgan xodimlaringiz siz uchun kelish kerak yoki shu muhit uchun kelish kerak yoki biznesingiz qaysidir oliy maqsad uchun kelish kerakki, pul qachonki ikkilamchi o'rinda bo'lsa, o'sha xodimingiz ko'proq va ko'z yonib ishlash ehtimoli katta bo'ladi. Toki bu narsa yo'q, xodimingiz faqat pul deb ishlaydi. Faqat pul deb ishlagandan keyin abitdan keyin charchab qolsa ishlamaydi. Sal yana dam olsa yana ozgina ishlab qo'yadi va hokazo. Ya'ni siz hech qachon ustida turib pastdan nazorat qila olmaysiz. Sizning vazifangiz siz yo'qligingizda ham zo'r ishlash ta'minlab berish. Buning uchun ko'p omillar bor. Mana bir nechtasini aytib o'tdik. Undan tashqari bir nechta boshqa omillar ham bor, lekin mana asosiysi yo'nalish sifatida menimcha javobim shu. Rahmat. Salomat bo'ling. Shezoteki. Keyingi savol Shezoteki. Dai, Tekun. Ya assalomu alaykum sherif. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p, okay. Mana bitta maslahat so'rabdim o'qotdim. Demak, qarang, men o'zim turizm sohasidaman. Turizm ikkita firma rahbariman. Ko'p murojaatlar bo'ladi. Shu sohani menga o'rgating, shu sohaga kelib ishxonangizda deb pul ishlasak, o'rgansak, shu nimani bir nimalar o'tib bering debdi. Ali sizga o'xshab bir coaching nimalar o'tib bering, bizga ham o'rgating deb turishdi. Shunga nima maslahat berasiz? Bu qilganimiz yaxshimi yo o'zimizga ortiqcha bir nima deydi? Anaqalarni yaratamizmi yengi-yengi raqiblarni? Xo'p, yaxshi savol. O'zi bir necha yuz yil oldin Alyaskaga odamlar oltin qidirib borishgan. Bilasiz? Eng boy odam kim bo'lgan? Eng boy odam o'sha Abdurahmon ibn Auf bo'lganlar. Yo'q, men o'zimni aytayapman. Alyaskaga oltin qidirib borishgan to'g'risida gapiraman. Odamlar oltin qidiraman, boyman deb borishgan Alyaskaga. Amerikaga. O'tda kim eng boy odam bo'lgan? Eng boy odam. Alloh xolam bilmasam. Eng boy odam lapatka sotgan odam bo'lgan. Hozir sizni sohangizga turizmga oltin qidirib odamlar kiryapti. Buning uchun nima lapatka sotib pul topmaysiz? Tayyor o'zlari kelishayotgan ekan, lapatka qilib bergin. Kelishyapti, lekin yangi-yangi nimalar ko'payib, raqiblar ham borgan sari ko'payib boryapti. Yo'q, raqib siz qilib bersangiz ham, qilib bermasangiz ham raqiblaringiz kamaymaydi. Lekin siz misol uchun bularni o'rgatsangiz, sizni qo'lingizdan bilim olsa, ertaga qanaqadir muammo paydo bo'lsa, kimga boradi bular? Tushunasiz? Ya'ni siz men sizning o'rningizda agar shu sohada tajribangiz yaxshi bo'lsa, men sizning o'rningizda juda aynan turizm kompaniyalariga qandaydir doimiy ravishda yengillik, yangi mahsulot yaratardim. Birinchi etapda bu bo'lishi mumkin, o'sha coaching, treninglar. Ikkinchi etapda bo'lishi mumkin, balkim qaysidir yo'nalishdagi eksklyuziv ovozingiz, bular sizdan oladigan qilishingiz mumkin, o'sha yo'nalishdagi turkuchovkalarni. Uchinchisi yana nimadir, xullas tushunasiz. Ya'ni sizning vazifangiz nima? Sizning vazifangiz lapatka sotish shu odamlar. Buni shuncha inson umid qilib, shu sohaga kirib, bir ikki pul topmoqchi bo'yapti, barakasini topishsin, topmasdi, risk shu degan, lekin siz orqali siz sababchi bo'ling shu narsaga va har safar bu turizm kompaniyalariga bular sizning klientingiz bo'lsin-da, ya'ni sizning klientingiz B2C emas, ya'ni qaysidir shaxs emas, jismoniy shaxs emas, balki turizm kompaniyalarini o'zingizga klient qilib qo'yishingiz mumkin. Daromadingiz kara-kara oshib boshlaydi. Tushunaman, bitta menga aytadiki, ya'ni ishlab turgan korxonalar ko'p murojaat qiladi-da, ya'ni o'sha ochgan firma ochib qo'yganda, hali bilmaydi nima uchun ochganini, hali bizga o'xshagan odamlarni kuzatishadi, sayohat qilib yuribdi, bular zo'r ekan bu ishi.
tegidib minib yurgan mashina zo'r ekan, bu zo'r ish ekan deb o'ylaydi. Hali tegini yaxshi tushunmasdan shartni ochib yuborishadi. Keyin aka bizga ish o'rgating. Bu tijorat sirlari bor, boshqa bor. Hali o'shalarni nima qiladigan bo'lsa, ertaga hali shu ulvinni nima qilib qo'yamiz deganmanda. Yo'q, siz yana bir bor. Mana men distributorda ko'p yil ishlaganman. Hozir men distributorlar lapatka sotaman. Ya'ni avtomatizatsiya qilganmiz, mana sales doctor degan programmamiz bor. Juda ko'p distributorlar sales doctordan foydalanadi. De yuzlab distributorlar foydalanadi. Ya'ni men distributorlarni o'zim shug'ullanmayman, lekin men distributorlarni lapatkasimdan ta'minlayman. Distributorlar orada kimdir bankrot bo'lib yopilib ketadi, kimdir yangi distributor ochiladi, lekin meni lapatkalarim soni tugamaydi, qaytangi oydan oyga oshib boradi. Tushunasizmi? Agar siz ham misol uchun qaysidir turistik kompaniyalar uchun avtomatizatsiya tizimini dealer bo'lib oling yoki o'zingiz yozdirib ularga soting. Ertaga yana nimadir, ya'ni bularda ehtiyoj ko'p-ku. Siz faqat klient talashmaydi, nima turli klient topib beradigan qilingda. Siz o'sha orqali yangi biznes modelga o'ting. Chunki siz hozir turizmda boyib keta olmaysiz. Juda katta konkurentsiya bor. Siz turizm sohasiga narsa sotib olishingiz mumkin. Oltin qidirganlar boyimaydi. Oltin qidirayotganlarga lapatka sotadigan boy. To'g'ri. Rahmat, salom. Salom. Muzaffar boy. Muzaffar boy. Assalomu alaykum, ajoyib. Va alaykum assalom. Ajoyib bir shu yoshlarga beriladigan imtiyozli kredit sababli 2018 yilda kirganmiz shu qurilga. Ha. Undan keyin shu ta'limkorlik ham o'ziga yarasha turib sinovlari bor ekan. Shu oldindan o'zi yo'llarni bosib o'tdik. Aqiqatda kreditni biznesni asos solishga sarflaganmiz. Kengaytirishga hammamiz. Endi asos soldik, ancha tushunchalarni oldik, biroq endi yana oldinda yo'l bo'lyapti. Yana olishimiz kerak bo'lyapti. Yoki orqaga qaytishimiz kerak bo'lib kelyapti. Xo'p, xullas, endi shuni qilsak bo'ladi. Olishda nojo'yligini ham bildik. Noto'g'riligini ham bildik. Faqat endi otak asos solishga emas, kengaytirishga ishlashimiz mumkin. Maqsadga bo'ladi shuni. Nima biznes? Tadbirkorlikda mashina texnika, kimnaqa foto, video xizmatlar shunaqa. Ya'ni mashina texnika sotadigan do'kon. To'g'rimi? Shunaqa. Kengaytirgan ekansiz, bu mavzuda to'xtalmay qo'ya qolamiz. Lekin mana qara narsa deb biznesda kengayish uchun pul bo'lish shart emas. Biznesda kengayish uchun mana pul bu bitta resurs, yana bitta resurs bu vaqt, yana bitta resurs bu sizning sog'lig'ingiz, yana bitta resurs bu sizning bilimingiz va hokazo. De men umuman boshqacha o'ylagan bo'lardim. Bu yerda misol uchun kengayish degan nima degani? Mana siz hozir aytyapsizki, do'konni kengaytirish, ikkita do'kon qilmoqchisiz, uchta do'kon qilmoqchisiz. Bu yerda oddiy matematika bor. Men bir menimcha qaysidir efirda ham bu narsani aytib berganman, yana bir marta qaytaraman. Agar 30 qadam qo'ysangiz, har bir qadamingiz 1 metr bo'lsa, 30 qadamdan keyin sizda 30 metr yurgan bo'lasiz. Agar ikkinchi variantda 30 qadam qo'ysangiz, har keyingi qadamingiz 2 barobar ko'p bo'lsa, ya'ni birinchi qadam 1 metr, keyingisi 2 metr, keyingisi 4, keyingisi 8, 16, 32, 64 va hokazo bo'lsa, 30 metrdan keyin qancha yurishingizmi? Necha metr yurib qo'ygan bo'lasiz? Necha metr? Qiynami, 530 ming kilometr bo'lar ekan, ya'ni yer atrofida 13 marta aylangan bo'lasiz. Agar siz har keyingi do'kon uchun kredit olaman desiz, har keyingi do'kon uchun siz qanchadir mablag' sarflasiz, bilmadim, 50 mingmi, 100 mingmi sarflasiz, siz 30 metrdan keyin 30 qadamdan keyin 30 metr yurgan bo'lasiz. Ya'ni kengayish bunaqa bo'lmaydi. Hech qachon arifmetik kengayish bo'lmaydi. Har doim geometrik kengayishni o'ylash kerak. Bu degani, siz misol uchun do'konlarni sonini kengaytirmoqchimisiz? Ko'proq mana KFC yoki Dodo Pizza mana Google da qaranglar, ularni qanaqa kengayishini, shularning sxemasini o'rganinglar. Mana do'koningiz nomi nima?
Premier. Qanaqa? Premier M-Shop deb buni qilib qilganmiz, boshlaganmiz. Mana M-Shop bo'lapasiz, mana M-Shop. Endi sizning vazifangiz M-Shopga juda tez yaqin orada 50 ta, 100 ta, 200 ta, 1000 ta do'kon qo'yish. Agar har keyingi do'konga pul tiksangiz, bu tez qila olmaysiz bu narsani. Agar siz M-Shop do'kon orqali, misol uchun franchiza sotsangiz, misol uchun siz aytishingiz mumkin, endi franchiza sotish uchun sizda qanaqadir bilim bo'lish kerak-da, ya'ni do'konni boshqarish bilimi bo'lsa, do'konni yangi do'kon ochish uchun misol uchun bilmadim, 50 ming dollar sarf qilinadigan bo'lsa, sizning vazifangiz shu 50 ming dollarlik do'konlarning g'oyasini sotish, ya'ni tadbirkorlarni chaqirib, mana nechta odam bor, puli bor, lekin nima qilishni bilmaydigan odamlar bor. Bularga aytishingiz mumkinki, menga qara, mana 50 ming dollar tiksang, men senga podключ bitta zo'r do'kon ochib beraman. Har oy misol uchun 3000, 5000 dollar pul topasan deydigan biznes g'oyasini sotishingiz kerak va barcha siz o'sha aytayotgan do'konlaringiz M-Shop nom ostida ishlash ishlash kerak, chunki faoliyat yuritish kerak. Shunda sizning vazifangiz nima? Ana endi popo qilayotganda tez-tez korzinkalar qilib yuborish, lekin har bitta korzinka o'zingizning do'koningiz bo'lmaydi, franchiza bo'ladi. O'sha foydasidan qanchadir qismi yoki savdosidan qanchadir qismini beradigan biznes model to'g'risida o'ylang. Sal nestandartni o'ylaylik. Agar standartni, klassik o'ylasangiz, yaxshilik bilan tugamaydi bu narsa. Buning uchun yoki juda katta million pul kerak, yoki bu model o'zi ishlamaydigan davr kelib qolgan. Harakat qiling g'oya sotishga, ya'ni pulsiz tez kengayish o'ylaydi. Juda ko'p yo'llar bor. Bittagina yo'lni ko'rsatdim, lekin bunaqa yo'llar juda ko'p. Shunda rahmat. Rahmatlarga. Rahmat, savol qo'yib. Kozim Qodirov. Kozim Qodirov. Assalomu alaykum, sherigim. Va alaykum assalom. Eshitiladi. Okey, men inostranniy kompaniya bizning Rossiyaga tegishli bo'lgan. Xo'p. Dilerlik sohasidamiz. Men o'zim logistik menejer hisoblanaman, operatsiyalarni bo'ladi. Aha. Menda qo'limda ishchilarim bor. Xo'p. 60 tadan oshib. Aha. Shu ishchilarimda menda asosan yosh bolalar ishlashadi, kollej, maktabdan keyin bitirgan bolalar, oilalarimiz. Hozirgi kunga o'rtacha hisoblaganda normal oylik beramiz. Xo'p. Lekin mana shu kunda qiziqtirayotgan, keyin juda ham ammo o'ylantiradigan narsa borki, ishchilarimni bo'shashi, yangi ishchi olishim juda ham ko'p menda. Nima qilsam bo'ladi? Shu menda ishlayotgan bolalarim uzoqroq muddatda qolish uchun. Nimaga ketib qolyapti? Bilasizmi? Qilolmas dedingiz sababi menda nuqta должностьni ocha olmayman, men nikoh ilojim yo'q bu narsada. Yo'q, siz должностьni ochmaysiz. Nima qilasiz должностьni? Chegaralangan menda. Yo'q, siz miyingizda chegaralangan aslida, ya'ni miyingizda cheklov bor. Siz aytingki, men sochim yetardim o'zimni xodimlarimga. Afzalli tomonlaringiz bor ekan, faqat meni ko'zimdan ko'ringlar, mana men sizga ishga kiryapman. Men o'zimni qatgacha ko'raman. Siz qo'lingizda ishlasam, kim bo'laman men? Men qo'limda agar men bilan birga ishlagan bo'lsangiz, eng uzoq bilan juda berayotmiz deganmiz, zavstrat bo'lasiz. Zavstrat bo'laman. Xo'p, zavstratni eng berayotmiz kam deyapsiz, lekin siz meni zavstrat qilib tayyorlab ertaga любой boshqa joyga zavstrat qilib joylashtirib qo'ya olasizmi? Shunaqa, imidan shunaqa, mana shunaqa chiqargan 10dan oshiq shogirdlarim bor ishga solib. Zo'r. Men shu narsaga ko'proq e'tibor bergan bo'lardim. Ya'ni sizda agar rivojlanish muhiti bo'lsa, o'zingiz ustingizda ishlaydigan muhit bo'lsa, bolalarni doim ishlatadigan muhit bo'lsa, men shu narsaga ko'proq urg'u bergan bo'lardim. Aynan misol uchun konkret aytaman. Mana misol uchun o'zim misol berishim mumkin. Men aytardimki, agar meni aytganimni qilsanglar, agent borligi, eng past o'sha distributorda eng pastlik borligi, agent borligi aytardim, agar meni aytganimni qilsanglar, men kutgan sizlardan natijani ko'rsatsanglar, 2 yil, 3 yilda kamida 2000 dollar topadigan mutaxassis qilib bera olaman. Agar qilib bera olmasam, o'zim sizlarga to'layman deydi. Ya'ni men bunga garantiya berardim, mana shuncha pul topasan, agar mana ma'lum narsani qilsang, mana narsadan o'rgansang. Ha. Siz shu narsani qotgan narsangizni
to'g'ri yo'lda ketyapsiz, malajet, juda zo'r ish qilyapsiz, faqat sal shu jarayonning ichini sal chuqurlashib, qattiq yana kamchilik bo'yapti. Agentdan azgi xodimlaringizdan azgina so'rovnoma o'tkazing. Nima kamchilik bor? Qattiq o'zingizni ko'ryapsizlar. Men sizga nima yordam beraman deb ko'proq suhbatlashing. Ko'proq dardini eshitishga harakat qilish kerak. Sizning vazifangiz bularni o'sha orzu havasiga sababchi bo'lib chiqishingiz kerak. Orzu havasiga yetish uchun. Nima bo'lganda ham har doim aka, bitta narsaga men o'zim uyalib bo'ldim. Ishchini pul bilan ushlab qolib bo'lmas ekan. Yo, 100%, 100%. Shu to'g'rimi shu fikrim? 100% to'g'ri fikr. Pul har doim ikkilamchi bo'lish kerak. Ya'ni bu degani pul to'lash kerak degani emas. Pulni to'lash kerak, faqat asosiy sizda ishlashdan sabab pul bo'lish kerak emas. Shunday. Ya siz bo'lishingiz kerak lider sifatida, yetakchi sifatida. Sizga qarab sizni ustoz deb ko'rish kerak. Siz mana Qozim aka bilan ishlasam, hozir men hozir oddiy guruchchiman yoki oddiy mantiq yordamchiman. Hozir Qozim aka bilan ishlasam, 1 yil 2 yilda mana shu zarslatlik hunarni o'rgatadi-da, logistika hunarini o'rgatadi-da, men qaysi korxonaga borib 1000 dollar pul topaman, 2000 dollar pul topaman deydigan bir nimasi bo'lish kerak, ishonchi bo'lish kerak. O'zida ichki aniqlik bo'lish kerak. To'ppa-to'g'ri. Shunaqa ekan. Shunaqa bo'ldi, orada men oyligiga deylik obrazni oladigan bo'lsa, 2 million olishayotgan bo'lsa, men shunaqa bo'ldi, nimasi bo'ladi, rag'batlantirish sifatida 2 oy, 3 oy davomida 2 barobar ko'p oylik to'ladim bularga, reisni ko'targan holatda. Ya bu yaxshi. 1 million, 3 million, 2.5 million qilib rag'batlantirish to'lab ko'rdim. Yo, bu yaxshi, yana bir bor. Siz yaxshi pul to'laganingizdan baribir sizda muammoingiz hal bo'lmaydi, ketaveradi odamlar. Hal bo'lmaydi. Pulda hal bo'ladigan narsa emas. Siz hozir bosh og'riyapti, siz oshqozondan dori beryapsiz-da. Boshni davolash kerak xullas. Rahmat. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Abbos Bakiy. Abbos Bakiyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Rahmat. Xo'p, biz temir bozorida ishlaymiz-da. Ha? Ishlarim bor, 4 ta xodim. Xo'p, pulga fiksirlangan oylik beramiz, sotgan moldan pulnasiga pul beramiz-da. Xo'p. Yonimizdagi do'kondagilar bitta narx belgilab qo'ygan, undan oshib sotsa ularniki bo'ladi, ishchilarniki bo'ladi. Ha. Agar bunaqa narx qilib qo'ysa, bizda sud eshitmay qoldi. Bo'lamiz. Bunaqa narx qilib qo'ysa nima bo'ladi? Uzilib qolasiz. Bizda hozir misolchi yonimizdagi do'kondagilarda narx belgilangan-da. Tushunib. Tushunib. Yuqori undan u yoq sotsa, ishchilarniki bo'ladi. Bo'ldi, tushunib. Siz bunaqa narx qilsangiz, nima bo'ladi? Sota olmay qolasiz. Sota olmay qoldim, chunki ishchilar xizmat deb o'tiribdi-da narxi. Tushunarli, xo'p. Savol. Nima qilsak bo'ladi, buni yo'lda nima qilsak bo'larkan, savol turing. Xo'p, endi qarang, sizda birinchidan sizni yondagi do'konda sotgan ish juda katta xato deb bilaman. Buni qilish mumkin emas. Ya'ni mijozni yo'qotib qo'yish eng asosiy yo'llari bozorga nisbatan qimmat sotib olish. İkinci ben bu dükkanı kayıt kelmeyeyim mi? Eğer babada bir pasan, ben ki kıymet satıp koyuşturdu bu halde desedi. Bu dükkanı başkalaş matematik ile buluşmamız gerekiyor. Yani bir var. Yani dükkanı sizi üçüncü şeyiz gerekiyor. Demek ki yani sağlığına başlanış bu fakat kendi kodum var değil mi? Kodum doğrusu da subatımız başta yaklaştı. Kodum amel doğrusu da. Şimdi az yine o yüzden amel doğrusu da yaklaştığımız gerekiyor. Sizi mücazlarıyız. Asosan, ben düşünüşüm bu içi prarablar bu sekeri. Şu temir sahası deyik üstüde ve prarablar. Kançerli siz bu prarablarla yakın işliyiz. Demek CRM tizimiz var. Kanakta avtomatizasyon var mı? Dükkanınız diyor mu? Bize de avtomatizasyon yok. Halde hani programlarım halkın mı doğurdu? Bize geçmeyip de. O zaman Excel variantım var. O zaman ben işlemimizi iyi. Arablar bilan ishlaymiz, bizda misol uchun dastavkani tekin qilib beramiz degan misol uchun narxlarni kelishtirib bosqa beramiz deb boshqalarga qaraganda.
Şimdi ben o zaman beraber şu prarablarla kopra çukurra işleyiş tarafları bulardım. Kaysa bana da ki bana prarablarla endoşe tekin yetkiz veriş, yani bilmem sizde de bağımlı yok mu? Cüdün kopca ayda atkatli verilirdi, atkatli verilirdi, başla kılınırdı. Siz verirseniz beraber dokun, koşun dokun izan verirdi şu nesende. Yani prarab, nemege aynen sizden işleyiş gerektiğine soruyu cevap kıdırken bulardım. Bu da kopra, ben öyleyim ki prarablarla nimadir bilim berish kerak. Ya'ni kerak bo'lsa bir choyxonalarda yig'ib, bilmadim, konferensiyalarda yig'ib, Hilton mehmonxonalarda joy olib yig'ib, nimadir qilib bo'lsa ham bularni bitta joyda yig'ib, doim bepul nima bilandir ulashib turishingiz kerak. Ko'proq hozir ehtiyoj bilimda. Mana boshqa sohalarni o'rganinglar deb, misol uchun farmatsevtikani o'rganing. Nimaga qaysidir doktorlar aynen siz misol uchun poliklinikaga bormasang ishingiz tushib qolsa, aynan shu dorini tavsiya etadi, boshqa dori emas. Bo'lmasa bu dorini ham bir nechta, balki yuzlab, o'nlab anaqa bo'lishi mumkin, konkret bo'lishi mumkin. Chunki o'sha sizga tavsiya etayotgan dorini ishlab chiqaruvchisi bu doktorlarni vaqti-vaqti bilan qaysidir konferensiyaga, ilmiy konferensiyaga yig'ishadi. Ularga bepul bilim berishadi. Yangi shu meditsinada bo'layotgan yangi narsalar to'g'risida aytib berishadi. Boyroq qatorov korxonalar bo'lsa, bilmadim, Dubayga borib aylantirib olib kelib, bu yerda bilim berishadi-da. Ya'ni nima qilib siz prarablar bilan ishlayapsiz, oldi berdidan tashqari degan savolga javob qidirib ko'rgan bo'lardim. Endi bonus beramiz yil oxirida misol uchun. Hamma beradi, hamma beradi. Siz bonus qilib beramiz-da. Chuvon, hamma beradi. Hamma beradi. To'ppa-to'p hamma beradi-ku bu narsa, faqat siz bermaysiz. Chuvasida siz boshqalar qilmaydigan narsa qiling, qo'shimcha. Na, boshqalar. Na. Ya'ni boshqa sohalarni o'rganinglar. Mana men farmatsevtikani aytdim. Farmatsevtikadan tashqari mana bitta misol keltiraman o'zim tajribamdan. Beltonda ishlaganimda biz Impra choyini distributor bo'lganmiz. Biz bir marta restoranga hamma choy katta mijozlarimiz, o'sha ko'proq endi Orizordan optimchi mijozlarimiz katta supermarketlarni kechpayt ujunga taklif qilganmiz qimmat restoranga. Imprani asoschilari kelgan Shri-Lankadan, ular ham o'zi shaxsan kelib, Chok Kampir kelib, o'zlarini tanishtirgan. Ya'ni 1 soat, 2 soat qanaqadir esimda yo'q, qaysi mavzuda master class trening o'tib berganmiz. Keyin ujun qilib, suhbatlashib, dam o'tirib chiqazib olganmiz. Ertasi kuni Orizorda ishlaydigan bitta agentimiz bo'lardi, meni oldimga kelib Alisher aka, oldinroq qilsak bo'lar ekan bu narsani deb kelyapti. Nimaga desam, aka deyapti, mana kechagi o'tirishdan kelgan, mana shunaqangi zo'r bola bo'lib qoldim, hammasini ko'zda deyapti. Shunda oldiga borib, narsa sotaman desam, davay deyapti. Aytgan narsam olyapti, aytgan joyimga molib qo'ydiryapti deyapti-da. Ya'ni qo'shimcha mehr berilyapti, tushunasiz? Ya'ni baribir hamma choychini ham o'sha aytganingizdek atkatan beradi, boshqa ham beradi. Sochiqanadir bonus berishi mumkin, lekin undan tashqari siz mehr ko'zda qanaqadir qo'shimcha narsa qilishingiz kerak-da. Qo'shimcha o'sha farmatsevtlardan, mana choychilardan juda ko'p korxonalar shu narsani qo'llaydi, bir shu yo'nalishda fikrlab ko'ring. Albatta, KPI tizimini ham to'g'irlashingiz kerak. Endi suhbatimizni shu chatdagi suhbatimizni boshida sizga yaqin, siz bergan savolga yaqin savol bo'lgani uchun o'ta javob berdim. Qaytarmaslik uchun sal qo'shimcha narsa qilib aytdim. Atak mana videoni qo'yib beramiz, YouTube'da shu video saqlanadi. Boshdan qatnashdingiz bilan bo'lmadi, boshrog'iga sal bir perimetrga qilsangiz, xodimlarga nisbatan yana nima qilish kerakligi to'g'risida javobim bor. Men qatnashdim. Keyingi savolim bor edi. Onlayn savdoni yo'lga qo'ymoqchi edim. O'sha qanday xodimni olish kerak boshda, shunga agar vaqtingiz yetsa, maslahat bera olasizmi hozir? Onlayn savdo siz o'zingiz onlayn plashatka yaratmoqchimisiz yoki qaysidir plashatkaga joylashtirmoqchimisiz mahsulotingizni? Joylashtirib, o'sha misol uchun tikka o'qiganda qanaqa xodimlar qo'yishimiz kerak, ularga javob berish uchun o'zidan vaqtimiz bo'lmaydi ko'pincha. Xo'p, ularga o'rgatish kerak. Zo'r. Buning uchun call center qo'yishingiz kerak. Call centerda ya'ni ko'proq bilmadim, yo'q o'g'il bola bo'ladi, yo'q qiz bola bo'ladi. Menimcha ko'proq qizlarni qo'yganlar yaxshi. Chunki agar sizda ko'proq erkaklar mijoz bo'lsa, qizlarni qo'yganingiz yaxshi. 3-4 ta 5 ta qiz olasiz obyomingizga qarab. Bitta CRM tizim qo'yasiz. Ammo CRMmi yoki Bitrixmi? Ammo CRM bo'lsa, mana misol uchun bizda o'zimizda ham bolalar bor, yordam berish mumkin qo'yishga bu narsa.
Endi maqsad nima bo'ladi? Maqsad sizda hadiyachi zvonokka kiruvchi qo'ng'iroqlarga vaqtida tizimli ravishda javob berish bo'ladi. Bu yerda qanaqa xodimni olasiz, endi ko'proq sotuvchilarni olasiz. Men tavsiya qilaman, ana bir pilisosni sotib yurishadi-ku, qimmat-qimmat pilisos, 1.5-2000 dollarlik pilisos sotadigan qizlarni qarasangiz, juda zo'r trening o'tgan qizlar bo'ladi, ko'pincha. O'shalarning ichida qarab ko'rishingiz mumkin. Balkim o'sha yerda yaxshi qizlar chiqib qoladi. Keyin ko'p uy sotadigan kompaniyalarda, uy joy sotadigan kompaniyalarda o'sha treningni o'tgan bilimli qizlar ko'p bo'ladi. O'tda qidirib ko'ringlar. Endi e'lon bersangiz, o'tdan yo'q o'tdan kimdir chiqadi. Bu narsani prinsip qiyin narsa emas, yo'lga qo'ysa bo'ladi. Mana CRM tizimi mana shu 1.5000 dollarga ishingiz hal bo'lib ketadi va o'sha alohida qizlar qo'yib, bu narsani CRM nima yordam beradi yana sizga? Qizlarni gaplarini audiolarni eshitishingiz mumkin. Mana sochib ko'rishingiz mumkin raqamlarni. Bugun nechta odam telefon qildi ko'rishingiz mumkin alohida hisobotlari bo'ladi. Har bitta qizning gapini eshitishingiz mumkin bitta audioni qo'yib, sochib o'sha tizimning ichida qani to'g'ri gaplashmoqchi mijozlarga noto'g'ri ma'lumot berib qo'yibmi ekan deb, bu moment audit qilishingiz mumkin bo'lgan tizimlar bor, mavjud. Kimgadir qiziq bo'lsa ham sochini kontaktlarini ham berish mumkin, bolalar bor, o'zimizga qo'yib bergan, o'zimdan shug'ullanadigan yaxshi-yaxshi bolalar bor, tavsiya qilish mumkin, borishda ham undan ketish mumkin narsalar. Uni patkluch ishlatib oladigan qilib yo'q berish mumkin. Keyin anaqa so'rmoqchi bo'lgan, bizda Excel ishlatamiz-da, sizga tushadigan programma yo'q, o'shanga bir kimga murojaat qilsa bo'ladimi? Programma bizga tegishli. Men anaqa aytaman. Shu chatdan keyin faqat blogimga tegida kommentariyada eslatib olsangiz, men kontaktlarni tashlab qo'yaman bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Assalomu alaykum. O, keyingi savol. Miraziz. Miraziz. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Soha farmatsiyatika, azaz farmatsiyatika haqida gapirdingiz hozir. Xo'p, aha. Men hozir filiallarimiz soni oshgandan keyin muzoraba shartnoma qilib ishlayapman bolalar bilan. Xo'p. Shunda xato qolik yo'l qo'yibdi. Ustoz, endi qadriyat hamma narsa alayga tarz demayapsiz. Namoz o'qishga, ibodat qilishga o'zi uchun men shunga qattiq ishonib qo'yib, shunday adashmoqchilik adashib qolyapman, ustoz. Shunaqa. Qadriyatga suyanib. Shunaqa. Shunga jinni menga yo'nalish bersangiz, ya'niki shartnomada bunday bo'lganda, hamma shartnoma qilingan, endi hozir ishlash vaqtini chegaralamagan ekanman xatoim. Keyin u aytayaptiki, men erkin grafikda ishlayman deb shart qo'yib olyapti. Yana 2% qo'yib qo'yganman masalan. Aha. Sof foydada 2% doktor o'zib qo'ydim. Aha. Men keyin grafikda ishlayman deb oldida endi hozir. Qanday bo'ladi shartnoma? Qanday kuzatish kerak shuni bir. Yoshlar qilyapmiz, yordam beradilar, ustoz. Xo'p, men tushunishim bo'yicha bularni bir sheri sifatida qovasiz har bir filialda, to'g'rimi? To'g'ri tushundimmi? Yo'q, men eng oxirgi filialimni shunaqa ochgandim, Toshkentdagisini. Shunaqa. Endi boyagi o'sha gapingiz gap, xulosada yaxshi bola bo'lishi mumkin, ibodatli bola bo'lishi mumkin, lekin ishga hech qanaqa aloqasi yo'q bu narsani. Juda ko'p bu narsadan yedik, to'g'risi, ochiq gap. O'sha ibodat qilsa o'ziga, ibodat qilsa yaxshi, malades, yaxshi bola ekan, lekin ichki unaqa hech qanaqa aloqasi yo'q. Gapni ushlab turishi ham bu narsaga aloqasi yo'q, va'dasini bajarishga ham aloqasi yo'q. Bu faqat endi o'zini ishi. Ibodat qilayotgan bo'lsa malades. Endi nima qilish kerak bu yerda? Bu yerda ko'proq bu narsani kak sherikchilik deb qabul qilasiz, ya'ni yoki ishchi olayotgan bo'lsangiz, ishchimi, sherik bo'lsa sherikmi? Aniq talab qo'yishni bilishingiz kerak. Birinchidan, agar xodim qilib o'tgan bo'lsangiz, oyligi ham bormi bilan yoki oyligi yo'qmi? Yo'q, buni ish boshida direktor qilib qo'yganman. Bitta filialimizda kamida 5 ta 6 ta xodim bor. Xodimlarga oylikdan tashqari teng sof foydadan 50% oladi bu. Yo'q, bo'ldi. Bu agar xodimingiz bo'lsa, nimaga ishdan bo'shata olmaysiz agar siz aytgan narsangiz bajarmasa? Ma'lum. O'zi bo'lmaydi biznesda. Keyin rekomendatsiya tekshirib kirsam, ishxonada bo'lmaydi. Bu ko'chada boshqa ish o'zini shaxsiy ishlarimni o'rgan bo'lar. Shaxsiy biznesliklarim yuradi. Shunga qanday cheklovlar qo'ysa bo'ladi bunga? Erkin grafik ishlaymiz. Buni tushunmayapman. Yo'q, endi qarang. Mehnatlar qo'yish kerak bu yerda. Yo'q, bu yerda mana qanday narsa deb o'ylayman. Birinchidan, filiallarni boshqarish haqiqatda juda og'ir mavzu, qiyinroq mavzu.
ko'proq bu yerda o'zi management nazariyasida ham management by objectives deydi, ya'ni maqsadlar orqali boshqarish deydi. Bu yerda ko'proq sizni vazifangiz bilmadim, qanaqa nazorat qilasiz? Nima ko'rsatishlar orqali nazorat qilasiz? Ya'ni nimaga faqatgina borib qolganingizda siz ish bo'lmayotganini ko'ryapsiz, nima hisobotni kunlik ravishda olib turasiz? Masalan, savdovat shuni olinadi. Xo'p, yana nima olasiz? Xodimlar kredit vazifalari qilinayotganligini olaman. Nechta medpersa, nechta vrachga kirganini ma'lumotingiz bor, to'g'rimi, har kuni? Har kuni ko'rib turasizmi, qaysi vrachga kirdi, nechta vrachga kirdi? Yo'q, ko'rib turmayman. Ko'rib turmaysiz. Har kuni ko'rib turasizmi, nechta poliklinikaga kirdi, yo'q, kirmadi? Nechta aptekaga kirdi, kirmadi? Tushunyapsizmi? Ya'ni management by objectives deganda sizning vazifangiz vaqtini boshqarish emas. Sizning vazifangiz raqamlarni boshqarish, ya'ni qaysidir biznes vazifa, ya'ni biznes natijalarini raqamda ko'rib turishingiz kerak. Qaysidir misol uchun aytaylik, bilmadim, kuniga 4 ta doktorlik kirish kerak, 10 ta aptekani aylanish kerak. Shu vazifani bajarib yarim kun bemalol yurgan bo'lsa, demak, bu narsani 4 ta emas, 8 ta doktorga kirish kerak ekan, 20 ta aptekaga kirish kerak ekan degan maqsad qo'yish kerak va bu maqsad bu vazifa bajarilyaptimi yo'qmi raqamda har kuni ko'rib turishingiz kerak. Faqat boshqaruv raqam orqali bo'ladi. Na video kamera orqali, na bilmadim, nima qilsan orqali, so'kish orqali emas, balki raqam va raqam. Siz vazifangiz hozir bu xodimlardan nima kutayotganingizni raqamga solishingiz kerak. Va bu raqamlarni kunlik ravishda ko'rib turishingiz kerak. Faqat shu yo'li bor deb o'ylayman, ya'ni udalyonda, ya'ni uzoqda turgan, o'zida bitta ofisda o'tirmagan xodimlarni shu narsa orqali boshqasangiz, menimcha ancha ishingiz yengillashadi. Salomat bo'ling. Abdulaziz Ruziyev. Yo'lda yana kim? Mashhur Abdulaziz javob berdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alisherik aka, men ham shunday. Salomat bo'ling. Biz ishlab chiqarish sohasida ishlaymiz. Hozirgi biz asosan biz mahsulotimiz iste'molchilarga to'g'ridan-to'g'ri emas, savdogarlar orqali yetkazib beramiz, oddiy savdogarlar. Nima mahsulot? Ular bilan hozir kartofli chips ishlab chiqaramiz. Bu savdoni tizimli yo'lga qo'ymoqchimiz, ya'ni tajribaviy distributor firmalar orqali ishlashda yo'lga qo'ymoqchimiz. Savolim shundan iboratki, bu distributor firmalarda qayerdan topsak bo'ladi va tajribali yoki tajribasiz degan qanday buni aniqlab olsak bo'ladi? Shuni so'ramoqchi edim. Tushundim. Avvalambor, endi shu sohada ishlaysizmi? Distributorda ishlaganmisiz, ishlamaganmisiz? Yo'q, biz ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz, xolos. Bu degani birinchi qadam har doim shu distributsiyani tushunadigan odamni jamoaga olishingiz kerak. Hozir men sizga maslahat berganimda, baribir bu narsani o'zingiz qilish ehtimoli juda past. Ya'ni har doim tavsiya, любой qaysi o'zingiz tushunmagan soha bormi, o'sha sohani mutaxassisini birinchi navbatda olishingiz kerak. O'zi biznes boshqarishda ham bitta gap bor: oldin nima, keyin, ya'ni oldin kim, keyin nima. Oldin kim deganingizda, ya'ni oldin jamoa yig'ishingiz kerak, keyin bu jamoa bilan nima bilan shug'ullanishni kelishib olishingiz kerak. Ya'ni oldin manda jamoa yo'q, jamoa yetarli manda korxonamizda. Yo'q, distributsiya. Yo'q, distributsiya sohasida mutaxassis bormi, yo'q? Nima bo'lsa tushunaman, to'g'ri bo'lmagan bir 50% tushuncha bor. Yo'q, yo'q. Menga 120% tushunadigan bola qoldi endi hozir. O'zingiz chumchuq so'ysiz ham, qassob so'ysiz, o'zingiz qila olmaysiz tushunmagan sohangiz. Men misol uchun chips hech qachon ishlab chiqarmaganman, men hozir o'zim chips ishlab chiqaradiganman desam, nechta kartoshkani kuydirib olamanda. Agar men hozir texnolog bo'lsam, ancha-muncha ekonom qilaman, katta oylik bersam, tushunasizmi? Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Distributsiyani juda ko'p nuanslari bor. Bu sohani tushunmagan odam juda ko'p xato qilib, juda ko'p kartoshkasini kuydirib qo'yadi. Sizning vazifangiz birinchi qiladigan narsa bu
bu sohada bitti yaxshi mutaxassis topishingiz kerak boshqaruvchi. İkinci qiladigan narsangiz bu masalada. O'zi siz sizga konsultatsiyaga bormoqchi edim, sizlar ko'rish uchun. Menejerlaringiz bilan bog'landim, ketar kansi yaqinda vaqtlar yo'q deshdi. Shunaqa. Shartnoma tayyorlaganman distributorlar bilan, shartnoma qilib shuni bir ko'rib bering degan maqsadda ko'rishmoqchi edim siz bilan. Yo'q, keling, men shu 12 apreldan keyin qabul qilaman. 12 apreldan keyinga yozishingiz mumkin. Muammosi yo'q. Lekin mana qarang, hozir qiladigan narsa birinchidan shartnoma tayyorlaganingizda ishingiz bitmaydi. U shartnoma shartnoma xolos. Lekin o'sha birinchi qadamni aytdim. Endi ikkinchi qadam, menga bir kommentariyada yozib olsangiz, men hamma distributor o'tiradigan Telegram kanal tashib beraman. Hozir boshlanishiga misol uchun ularga aloqaga chiqib, o'zingiz mahsulotingizni taklif qilib ko'rishingiz mumkin, balkim kimgadir qiziq bo'lishi mumkin bo'lsa. De, buni tashib beraman. Keyin juda muhim bo'lgan narsa yana nima? Distributorga mahsulotingizni berganingizdan keyin skladdan odgruzka qilishingizda ishingiz tugamaydi. Skladdan odgruzka qilishingizda ishingiz endi boshlanadi. Ya'ni siz distributorga to'liq mol berib, uni komandasini juda chuqur ishlash yo'liga qo'yishingiz kerak. Uni komandasini qaysidir ma'noda qo'shimcha motivatsiya qilishi bilishingiz kerak. Ularga doimiy ravishda bilim berishingiz kerak. Doimiy ravishda bilmadim, oldarda birga yurib, mijozligi sotish yo'liga qo'yishingiz kerak va hokazo. Ya'ni distributorga topshirib qo'ydim, bo'ldi, shundan borib ishlab chiqarishimga shug'ullanaman deysiz, noto'g'ri. Distributor faqatgina sizga qo'l oyoq rolini o'ynab beradi xolos, lekin miya baribir o'zingiz bo'lishingiz kerak. Distributorga shunday tashab qo'ysangiz, biznesingiz yurishmaydi. Bu birinchisi, bu savdo nuqtai nazardan qaraymiz, ya'ni distributor ham bir cheklov bor, bitta narsa tushunishingiz kerak. Distributor qachon mas'uliyat tugaydi? Qachonki sizni chipsingizni do'koni polkasiga qo'yib qo'ysa. Endi do'koni polkasidan mol ish sotilmasa, distributor aybi yo'q. Bu ish marketingi vazifasi. Sizning vazifangiz yana marketing nuqtai nazaridan yaxshi marketolog bo'lgan bo'lish kerak yoki qaysidir komandalar bilan ishlashingiz kerakki, sizni polkada turgan chipsingizni bular sotib berish kerak. Chunki distributor qo'ldan kelmaydi va buni vazifasi ham emas. Distributor vazifasi faqatgina polkaga chiroyli yaxshi joyga taxlab qo'yish. Ketmasa sizning problemingiz bu. Demak, yoki narx noto'g'ri, yoki odam sizni chipsingizni tanimaydi, yoki yana bilmadim, sabr bilan o'rganish kerak. Bu uje marketingga bog'liq bo'lgan narsa. Sotuvchi savol beradi, diagnozni mijoz qo'yish kerak. Men sizga aytmadimmi? Suvdingiz tushib ketsa ajrim bo'ladi, demadimmi? Har doim samimiy miyadagi bo'lish kerak bo'lgan ustanovka mijozga nima yordam bera oladi? Assalomu alaykum. Kamina Ahrimxo'ja Rahmatxo'jayev, Nodavlat ta'lim muassasalari assotsiatsiyasining marketologiman. 3 darsdan shu paytgacha olgan xulosalarim nimalardan bo'ldi desa, aslida har bir dars oltinga teng. Menga eng yoqqan insight bu air business, xotin business. Bu nima degani desangiz, bu o'qishga, darsga kelsangiz, albatta buni nima ekanligini tushunib olasiz. Assalomu alaykum. Men ismim Sardorbek. 18 yillik tadbirkorlik stajiga egaman. Asosiy faoliyatimiz qurilish mollarini ishlab chiqarish va sotish. Mana Alisher Isayevning kursiga biz qatnashdik. Mana 2 kun bo'lishida dars o'tdik va hayotimiz va fikrlashimiz aynan tadbirkor sifatida endi o'ylardikki, 18 yillik tajribaga egamiz, ko'p narsani bilamiz, o'qiganmiz deb o'ylardik, ammo 2 kunlik darsdagi jarayondagi xulosalar shuni ko'rsatyaptiki, bu juda ham zarur. Ya'ni bu kurslarda qatnashish, ayniqsa Alisher Isayevning sotish tajribasi bo'yicha o'rtoqlashish. Assalomu alaykum. Men ismim Roshan Boymatov. Savdo distributsiya yo'nalishida faoliyat yuritamiz biz ham. Alisher aka darslarda juda ko'p ma'lumotlar oldik, foydali ma'lumotlar va o'sha distributsiyani nimani hisobiga yana ham rivojlantirish mumkin, savdoni nima hisobiga oshirish mumkin degan bilimlarni olib eski bilimlarni yengilab, mustahkamlab oldik. Assalomu alaykum. Mana hozir bizda o'qiyotgan tadbirkorlarni ko'p tahlil qilyapmiz edi. Asosiy eng katta xatolardan bittasi bu ishlab chiqarishga pul ishlatadi.
yoki pulni noto'g'ri joyga ishlatib, ya'ni to'g'ri deb biladi, noto'g'ri joyga ishlatib biznesni kengaytirmoqchi bo'ladi. Agar 20%, 30% biznesingizni o'stirmoqchi bo'lsangiz, kelmaylik bizga. Agar kara-kara o'saman desangiz, kara-kara foydani, kara-kara suvdan oshiraman desangiz, bu holatda keyingi dasturimiz 14-mayda boshlanadi. Ko'p otib bola bo'lmoqchi bo'lsangiz, kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.